Turk odatlarining eng chiroylisi kelin bog'chasi, ya'ni kelin sarposini tayyorgarligi bo'ldi bugun. Bizni kuyov tarafimiz bo'lajak kelinimizga bir-biridan go'zal qo'l mehnati ro'mollar, to'qilgan paypoqlar va boshqa ko'plab sarpolarni olib boramiz. Va undan oldin hammasini urf-odatga ko'ra kelgan mehmonlarimizga ko'rsatib, tugunimizga o'radik. Esinglarda bo'lsa, bundan 15-20 yil oldin bu odatlar bizda ham bo'lardi. Kelinni sarpasini ko'rgani borardik. Turklarda bu odat haligacha saqlanib qolgan. Har bitta ona o'z farzandi uchun qo'llari bilan to'qilgan, tikilgan kiyimlarni yaxshi niyatla qilib yillar davomida yig'ishadi. Balki bu buyumlar kunlik hayotimizda ishlatilmas, lekin maqsad urf-odat unutilmasligi. Navbat kuyovni sarpasida qani ko'ramiz, kelinimiz bizani alpomish kuyovimizga nima sarpalar qo'yibdilar. Keyingi rilsimda hammasini ko'rsataman. Agar sizga turk urf-odatlari, yashash hayoti, taomlari qiziq bo'lsa, meni kuzatishda davom eting. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat.